Assalomu alaykum usta akalar. Inshaalloh mana bugungi mavzuimiz 3D panel haqida inshaalloh. Bu mahsulotimiz любой veberi bor gullarini. Bu mahsulotimiz tashqi fasad, ichki fasad, ichki ishlarga, spanning orqalariga, televizorni orqalariga juda ham ko'p joyga ishlatsa bo'ladi bu mahsulotimizni. Issiq sovuqqa juda ham chidamli mahsulot inshaalloh. Buni ustiga xohlagan kraskani bersangiz bo'ladi, emulsiya bersangiz bo'ladi. Nitro kraska bersanglar bo'ladi, maslini kraska bersanglar bo'ladi, bu erib ketmaydi. Mahsulotimiz juda ham qattiq mahsulot. Mana o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar ishimizni, yaqinroqdan oling. Xo'p. Mana inshaalloh mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar bu mahsulotimizni. Xo'p, mana zakasimizga qilib berdik. Xo'p. Usta akalar, buni xohlagan model qilib yig'sanglar bo'ladi. Mana bu akvamizni uribsizlar ustida kraskasini. Xo'p. Mana bu kraskani ham qaranglar. Bu kraskamiz ham bor mahsulotimiz. Zakazga chiqadi bu. Bu pisochniy akril bu. Bu tiyagalar ustiga sepsanglar bo'ladi, fasadlarga ishlatsangiz bo'ladi. Uni ichiga kichkina mayma pisochniy anosi bor. Bu tiyagani juda ham umrini uzaytiradi, ham defektlarini yoshiradi. Mana mahsulotimiz ustiga ham juda ham zo'r chiqqan. Mana kelar. Ko'rib baho berasizlar. Bu mahsulotimizni xohlagan veberi bor. Ideasi do'kondan topasizlar. Mana o'zingiz ko'rib turibsizlar. Akalar charchamanglar.